Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi 15-darsimiz davomida hozirgi oddiy zamon, ya'ni present simple tense haqida o'rganamiz. Demak, darsni boshladik. Present simple tense zamoni asosan egaga fe'lni qo'shish orqali hosil qilinadi. Misol uchun o'zbek tilida misol keltiradigan bo'lsam, men bajaraman, sen gapirasan, u yozadi kabi gaplarni misol keltirishimiz mumkin. Ushbu holatda egaga fe'lni qo'shish orqali ingliz tilida ham present simple tense, hozirgi oddiy zamonni hosil qilamiz. Demak, gap qurilishi aytganimdek egaga fe'lni qo'shish orqali hosil qilinadi. Quyidagi egalarga, ya'ni olmoshlarga e'tibor bering: I, you, we, they. Men, sen, biz, ular va bularga mos keluvchi so'zlar. Masalan, he and you, u va sen, you sizlarga to'g'ri keladi, he and she, u va u, they ularga to'g'ri keladi, Jasur and Anwar, Jasur va Anwar, they ularga to'g'ri keladi, Jasur and I, Jasur va men bizga to'g'ri keladi. Ushbu egalar bilan kelgan fe'llar hech qanday o'zgarishlarsiz present simple tense zamonini hosil qiladi. Masalan, biz ishlaymiz demoqchimiz. Qoidaga muvofiq egaga fe'lni qo'shamiz. Birinchi ega kelishi kerak, ya'ni biz, we, unga mos gapdagi fe'l, ishlamoq fe'li, work, we work bo'lsa biz ishlaymiz. Present simple like gap yasaldi. Jasur and I work. Jasur va men ishlaymiz. You work, sen ishlaysan. He and you work. U va sen ishlaysan. They work. Ular ishlaydilar. Jasur and Anwar work. Jasur va Anwar ishlaydilar. Lekin ingliz tilida uchinchi shaxs birlikdagi olmoshlar, ya'ni he, she, it olmoshlari mavjud va bularga mos keluvchi so'zlar bilan kelgan fe'llar asosan s qo'shimchasi qoladi. Ya'ni he'ga mosi Jasur, she'ga mosi Malika, it'ga mosi book yoki dog so'zi misol keladi. Misol bo'lib kelishi mumkin. Bular bilan kelgan fe'llar asosan s qo'shimchasini olish bilan present simple tense zamonidagi gap yasaladi. Masalan, he works, u ishlaydi yoki Jasur works, Jasur ishlaydi. Ushbu holatda he work, Jasur work deb berish xato hisoblanadi. Negaki, yuqorida aytganimdek, uchinchi shaxs olmoshlari he, she, it va ularga mos keluvchi so'zlar bilan kelgan fe'llar asosan ingliz tilida s qo'shimchasini olish orqali hozirgi oddiy zamonni hosil qiladi. S qo'shimchasining qo'shilishini asosiy qoidalari mavjud. Bularni uncha o'rganib o'tirish ham shart emas. Negaki biz avvalgi darslarda otlarda ko'plik degan mavzuni o'tgandik va mana shu mavzuni qoidalari bilan bir xil, ya'ni otlarni oxiri O, X, double S, C, H, S, H kabi harf birikmalari bilan tugaganda S qo'shimchasi qo'shilishda ES tarzda qo'shilib yasalardi deb o'rganganmiz. Bu holat fe'llarda ham ishlaydi. Ya'ni do, daska o'zgaradi uchinchi shaxsga kelganda. He does deb berishimiz mumkin, masalan, u bajaradi deya. Bunda does bo'lishining sababi fe'l oxiri o harfi bilan tugamoqda. Keyingi brush, shotkalamoq, brushes tarzda hosil bo'ladi. Catch, tutib olmoq, catches tarzda hosil bo'ladi. Why harfi ham mavjud edi ushbu qoidalarda. Why harfidan oldingi harf unli bo'lganda why harfi hech qanday o'zgarishga uchramaydi deb o'rganganmiz. Masalan, play, plays. Play o'ynamoq. Lekin y harfidan oldingi harf undosh bo'lganda y harfi i'ga o'zgargan holatda es qo'shiladi deb otlar ko'pligida o'rganganmiz. Bu holat fe'lda ham mavjud, ya'ni fly, flies tarzi uchinchi shaxsga keladi. Ya'ni he fly deb aytish xato. U uchadi demoqchi bo'lsak, he flies deb aytganimiz ma'qulroq bo'ladi. Qolgan barcha holatlarda fe'llarga es qo'shimchasining o'zi hech qanday o'zgarishlarsiz qo'shiladi. Masalan, walk, walks tarzida. Yuqorida o'rgangan gaplarimizni inkorga aylantirmoqchi bo'lsak, biz asosan do yordamchi fe'ldan foydalanamiz va doga not inkor yuklamasini qo'yish orqali gapni inkor shakliga o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, I work, men ishlayman. Buni inkorga aylantirmoqchi bo'lsam, I do not work deyman. Men ishlamayman bo'ladi o'zbek tilida. Buni qisqartirib don't tarzda berishimiz ham mumkin. Uchinchi shaxs otlari bilan kelgan present simple tense zamonidagi gaplarni inkorga aylantirishimizda ham ushbu holatdan foydalanamiz. Lekin faqat bir narsani yodingizdan chiqarmang. Ushbu holatda he, she, it va unga mos keluvchi so'zlar bilan kelgan birinchi fe'l s bo'ladi. Qolganimiz do yordamchi fe'l. Yordamchi fe'l bo'lgan taqdirda ham uni asl holati fe'l bo'lganligi sababli
uchinchi shaxs birlik egalari bilan kelganda u es oladi. Masalan, he works. U ishlaydi. Buni he don't deb inkorchi shaklini yasamasligimiz kerak. Negaki, he she it bilan kelgan birinchi ega es olish shart. He does not deb beramiz buni. He does not work deb gapni tugallab qo'yamiz. U ishlamaydi bo'ladi. Bunda worktagi es qo'shimchasini tushib qolganlik sababi worktagi es qo'shimchasi do fe'liga o'tib das shaklini hosil qildi. Ingliz tilida hech qachon ikkita fe'l ikkita es qo'shimchasi olmaydi, faqat bitta fe'l olish shart. Buni he does not works deb berish xato yoki he don't works deb berish xato hisoblanadi. So'roq shaklini hosil qilishda ham do yordamchi fe'ldan foydalanamiz. Masalan, I work, men ishlayman, men ishlaymanmi deb so'roq berish uchun do ni gapni boshiga chiqarib qo'yamiz. Do I work, men ishlaymanmi? U ishlaydi. He works ni so'roqga aylantirish kerak bo'lsa, yana do dan foydalanamiz, lekin do ga is qo'shamiz. Negaki, egamiz uchinchi shaxs birlikda, he she it va unga mos keluvchi so'z bo'lsa, do ga s qo'shamiz. Das bo'ladi. Das he work. U ishlaydimi tarzda so'roq gap yasaladi. Mavzuni davom ettiramiz. Do fe'li yordamchi fe'l bo'lib, present simple tense zamonida so'roq va inkor gaplarni yasaydi deb o'rgandik. Lekin do ni asos fe'l bo'lib kelish holati ham mavjud. Bajarmoq ma'nosi asos fe'l bo'lib keladi. Ba'zan ko'plar yanglishib qoladi. Masal uchun men bajaraman desa I do bo'ladi. Men bajaraman. Shuni inkorga aylantir desam ko'p o'quvchilar asosan I don't tarzda aylantiradi. Lekin bu xato hisoblanadi. Nega? Misol uchun I work degan gapni olaylik. Men ishlayman. Buni I work not deb inkor gapga aylantirmadik-ku. Bunda don'tdan foydalandik. I don't work men ishlamayman tarzda hosil bo'ldi. Nega endi I do men bajaraman bo'layapti-yu, bu yerda I don't tarzda inkor gap yasalyapti. Do bilan workni maqomi teng deydigan bo'lsak, I don't deb to'g'ri degan inson I work not ham to'g'ri deydi. Endi shuni osonlashtiramiz. I do men bajaraman bo'lsa, buni inkorga aylantirishda I don't deb fikrlaydiganlar adashadi. Negaki o'zbek tilida tarjimasi menmayman bo'lib qoldi. O'zbek tilida menmayman desam yoki senmaysan desam nimani tushunasiz? Ma'no anglatmaydi. Shu sababli ham I don't xato hisoblanadi. Ushbu holatda do'ni ikki marta ishlatgan ma'qul. Birida yordamchi fe'l, ikkinchisi asos fe'l bo'lib keladi. I don't do tarzda berish to'g'ri. Men bajarmayman bo'ladi. Bunda do not bajarmoq degan narsaga to'g'ri kelgani yo'q bu yerda. Bu o'zbek tilida mayman degan shaklni beryapti. Do'ni o'zini qo'shsak, men mayman ichiga bajar degan fe'lni qo'yamiz, men bajarmayman degan gap hosil bo'ladi. Shu sababli I do'ni I don't deb inkor shaklini yasamang. Bu I workda I work not deganday bo'lib qoladi. Shu sababli ham do'ni ikki marta ishlatishdan hech qachon cho'chimang. So'roq gaplarda ham do ikki marta ishlatiladi. Misol uchun you do, sen bajarasan, so'ramoqchi bo'lsak do you do deymiz. Tamom. Sen bajarayapsanmi tarzda gap yasalar. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelasi darsimizda present simple tense zamoni boshqa qoidalarni o'rganamiz. Endi talaffuz darslariga qaytamiz. Bugungi talaffuz darslarimiz davomida quyidagi tovushni o'rganamiz. Bu transkripsion belgisi. Bu tovushni asosiy o'qilish qoidalari mavjud emas, faqat transkripsiyaga qaragan holatda tovushni ishlatishimiz mumkin. Mono kuchsiz e, kuchsiz i, e kuchsiz a, kuchsiz e, kuchsiz o, u deganlariga e'tibor berilgan bo'lsa, ushbu harflar bilan kelgan, ya'ni ushbu harflarga teng bo'lganda lug'atda, talaffuzda, transkripsiyada teng bo'lib qolganda, ushbu holatlarda asosan kuchsiz tarzda talaffuz qilinadi. Uncha sezilmas. Buni audioni eshitib birgalikda yaxshilab o'rganamiz. Endi keyingi tovushga qarang, qisqa i tovushi. O'zbek tilida ham qisqa i tovushi mavjud. Misol qilib keltiradigan bo'lsam, bilan yoki pichoq so'zlarini keltirishimiz mumkin. Buni hech qaysi o'zbek millatiga mansub kishi bilan, pichoq deb tarzda talaffuz qilmaydi. Bilan pichoq deydi. Ushbu holatda qisqa i tovushi mavjud. Ingliz tilida ham ushbu tovush mavjud bo'lib, buni ham asosiy o'rganiladigan, asosiy o'qiladigan qoidalari mavjud emas. Shu sababli ham buni transkripsiyada lug'at bilan birga ishlaganda uchratib, to'g'ri talaffuz qilish mumkin. Endi keling birgalikda audiolarni tinglaymiz va bu tovushni yaxshilab o'rganishga harakat qilamiz.
Shunday qilib, bugungi talaffuz darslarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu tovushlar aynan o'zini yakka holatda talaffuz qilish birmuncha qiyin bo'lganligi sababli, asosan so'z tarkibida kelganda talaffuzimiz ancha yaxshi chiqishi mumkin. Endi keyingi darsga o'tamiz, ya'ni speaking darslari. Speaking muloqot darsi hisoblanadi. Bugundan boshlab biz darslarimizga speaking, ya'ni muloqot darslarini qo'shib boramiz. Bu darslar davomida asosan men sizlarga ingliz tilida ko'p ishlatiladigan gap qurilmalari, gaplarni bir-biriga bog'lash holatlarini o'rgatishim mumkin. Bugungi darsimiz davomida men yoqtiraman deb aytishni o'rganamiz ingliz tilida. O'zbek tilida ham ushbu men yoqtiramanga doir ko'plab sinonimlari mavjud, ya'ni men yoqtiraman, men xush ko'raman, men shaydosiman, men xohlayman kabi sinonimlari ham mavjud. Ingliz tilida ham shu kabi bir qancha so'z birikmalari mavjud bo'lib, asosan ular quyidagilar va tarjimasi men yoqtiraman. Umumiy ma'noda men yoqtiraman degan. I'm quite fond of, I like, I love, I really like, I quite enjoy, I am a big fan of, I find it great too, I'm fond of, I'm captivated by, I'm fascinated by, I'm tempted by, I fancy, I'm attracted to, I'm passionate about. Bu iboralarni yodlashingizni maslahat beraman. Balki mana shu iboralarni yodlash orqali nutqimiz ancha ravon va chiroyli takrorlanma so'zlardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu turdagi iboralar bilan gap tuzilishini hozir birgalikda o'rganib chiqamiz. Bular bilan asosan otlar yoki fillar kelishi mumkin. Ot kelish holatini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni men masal uchun gulni yoki olmani yoqtiraman desam, I really like an apple deyman. Men olmani yoqtiraman tarzda bo'l. Buni sal murakkablashtirib bermoqchi bo'lsak, quyidagi ikkinchi formulani ishlatishimiz mumkin. Ya'ni olma mevaga, meva ingliz tilida fruit deyiladi. Shuni the fruit I really like as an apple tarzda berishimiz mumkin. Ya'ni men yoqtirgan, men nihoyatda yoqtirgan meva bu olma deb o'zbek tiliga tarjima qilinadi. Muhimi, ya'ni bu qurilmalarni yodlagandan keyin siz faqat otni o'zini qo'yib qo'yishingiz mumkin. I really like an apple yoki I really like an ice cream tarzda. Men muzqaymoqni yoqtiraman masalan. Yoki ikkinchi formulalardan foydalanishingiz mumkin. Misol uchun olma meva deydiga the fruit. The fruit deb gapni boshiga chiqarib the fruit I really like as an apple dedik. Men yoqtirgan meva olma deb. Buni hayvonlarga sanab ko'rishimiz mumkin. Hayvon animal degan ingliz tilida the animal I really like as a bear bo'lishi mumkin. Men yoqtirgan hayvon bu ayiq tarzda berishimiz mumkin. Buni bir muncha vaqt mashq qilib ancha o'rganib olishingiz mumkin. Ya'ni amaliyotda ko'proq qo'llash kerak muloqotni oshirish uchun. Keyingi holatga qaraydigan bo'lsak, I quite enjoy an ice cream. Men muzqaymoqni yoqtiraman. Buni yana yuqorida o'rgangan ikkinchi formulamizda berishimiz mumkin. Muzqaymoq narsa deb beraylik. The thing I quite enjoy is an ice cream. Men yoqtirgan narsa bu muzqaymoq tarzi. Sal murakkabroq va aniqroq fikrimiz ifodalanadi ikkinchi formulada. Birinchi formula ham ancha muloqot uchun foydali hisoblanadi. Endi fe'llar bilan kelish holati. Fe'llar ushbu holatda kelganda ing qo'shimchasi qoladi. Ya'ni o'zbek tilida men yoqtiraman degandan keyin men yozishni yoqtiraman deymizda ish qo'shimchasini qo'shamiz. Inglizlarda ushbu qo'shimcha ifodalash uchun ing yordam keladi. Misol uchun men o'qishni yoqtiraman desam I like reading deyman. Men o'qishni yoqtiraman tarzi. Read fe'l ingni qo'shib men o'qishni yoqtiraman tarzida gapni hosil qildim. Endi men kitob o'qishni yoqtiraman deb biroz kengaytirib bermoqchi bo'lsam, I like reading a book deyman. Men kitob o'qishni yoqtiraman. Buni faqat I like da ishlatmasdan boshqasini ishlating desangiz, I'm fond of eating an ice cream tarzida yashashingiz mumkin. Ya'ni men muzqaymoq yeyishni xush ko'raman tarzida. Shunday qilib bugungi speaking darslarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yuqoridagi iboralarni yodlashingizni va ular bilan birgalikda og'zaki gap tuzib mashq qilishingizni maslahat beraman. Qancha ko'p mashq qilsangiz, o'zingizga shuncha foyda beradi. Endi tarjimani oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi tarjimashunoslik darsimizdan 10-dars.
har doimgidek avvalo so'zlarni yodlab olamiz. Ya'ni bir sirama o'qib beraman o'zim. Fok, sanchqi, laf, kulmoq, laft, kuldi, be silent, jim bo'lmoq, salt, tuz, under, ostida, tagida, meal, ovqat, salt, cellar, tuzdon, and, va, cry, yig'lamoq, cried, yig'ladi, large bowl, tovoq, why, nima uchun, sheep, kema, spoon, qoshiq, on, ustida, kindergarten, bog'cha, stand up, o'rnidan turmoq. Quyidagi berilgan matnlarni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiling. This is the shape, bring a fork. This is a large bowl, where's my pencil? Salim is laughing and his brother is crying. Bring a large bowl, brother, be silent. Why are you laughing? Say it. Why are you crying? Say it. He's riding a horse. Why did you open the window? Who is in the garden? I woke up and read my book. Why is this child laughing? Stand up and read your book. The pupil woke up and read his book. Where is the salt? I drank a cup of tea. Why did you go out of the class? My mother. Where's my ball? My son. It's under the bed. Where's the chalk? It's under the teacher's table. I wrote the donkey and one went to my brother. Muhammad is eating meal with spoon. Berilgan matnni o'zbek tilidan ingliz tiliga tarjima qiling. Bu mashqlarni tarjima qilib bo'lib, quyidagi Telegram manziliga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. Uyga vazifa tarzida present simple zamoniga gap tuzish, yuqoridagi speaking darsimizda o'rgangan misollarga og'zaki gap tuzishni mashq qilib, yozma tarzda bajarish uyga vazifa qilib beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.